Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Toshkent tumani Oltintepa mahallasida joylashgan. Shundoq yangi Toshmiy postdan 3 km kirganda va Risolat to'yxonasidan mahallamizga 500 metr kirganda joylashgan. Uyimizda 207 sotix 7 xonadan iborat. Mana shu mahallamizning o'zida maktab, bog'chalar bor. Mahallamiz juda ham fayzli va eng asosiysi juda ham tinch mahalla va hovlimizga mana shunaqa sifatli temir darvoza o'rnatilgan. Hozir hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Uyumuzga kirganda bu yerda darvoza xonamizda joylashgan. Bu yerga bemalol 3ta 4ta mashina sig'adi. Uyumuzning fasadi va devorlariga mana shunaqa chiroyli qilib traversin sep qo'yilgan. Uyumiz g'ishtdan qurilgan, devorlari bo'lsa shlaki blokdan ko'tarilgan va uyumizda mana shunaqa azgina yeri ham bor. Bu yerdan foydalanib zelenoy zona, bassen yoki mashina uchun yana ham ko'proq joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Uyumizdagi darvoza xona orqali ham va bu yerdan hovlimiz orqali ham kirsa bo'ladi va bu yerda podvalimiz joylashgan. Hozir podvalimizga kirishdan oldin men sizlarga uyimizning ichidagi xonalari bilan tanishtirib o'taman. Uyimizga kirganda bu yerda prixojamiz joylashgan va bu yerda koridorimiz joylashgan kichkina. To'rimizdan ikkinchi qavatga ham chiqib ketsa bo'ladi va pol qismiga e'tibor bersanglar mana shunaqa chiroyli qilib tarket qilib qo'yilgan. Kirurishimizni va zal qismiga to'pli polan qilib ketilgan. Qolgan xonalarga bo'lsa, videoyimizning davomida sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bitta katta zalimiz joylashgan. Ko'rib turganingizdek, uyimiz a'lo darajada yevroremont qilib qo'yilgan. Hamma abolarimiz sifatli, moyshi abolar yopishtirilgan va mana shunaqa kayfiyat beruvchi, ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglardan foydalanilgan. Bu yerda bitta xonamiz joylashgan. Xonaga spalniya yoki stolovoy qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Bitta oldingi xonamizda stolovoy qilib qo'yilgan taqdirda bu oshxonamizni ovqat tayyorlaydigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi va boya aytotgandek bu oshxonamizga hovlidan ham kirsa bo'ladi. Bu yerda birinchi qavat общий sanuzulimiz joylashgan. Hamma sanuzullarimizga sanuzul jihozlari olib beriladi uy egalari tomonidan. Hozir ikkinchi qavatdagi xonalarimiz bilan ham tanishtirib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda ham bu yerda koridorimiz joylashgan. Va bu yerda bitta xonamiz joylashgan. Va bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan, детский спальня qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerda детский спальня qilingan taqdirda bu yer xonamizni dars tayyorlaydigan xona ham qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerda ikkinchi qavat zalimiz joylashgan. Birinchi va ikkinchi qavat zalimizga ham lyustra olib beriladi uy egalari tomonidan. Bu yerda bitta spalniyamiz joylashgan. Va bu yerda ikkinchi qavat общий санузелimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa родительская спальнямиз joylashgan. O'zini sanuzel bilan birga. Hozir qo'limizga tushib, podvalimizni ham ko'rsatib o'taman. Videoyimizni boshida va'da qilinganidek, hozir men sizlarga podvalimizni ko'rsatib o'taman. Podvalimizning tom qismiga mana shunaqa rolikli leksan qo'yilgan, qulay bo'lishi uchun uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlar bor. Kanalizatsiyaning o'rniga 2ta kolodez qilib qo'yilgan, oshxona va hojatxonaga alohida qilingan va bu yerga tushishimiz bilan o'ng tomonda kotelni xonamiz joylashgan va chap tomonda podvalimiz joylashgan. Uyimizning yarimi podvaldan iborat va podvalimizga mana shunaqa 2 tonnalik bochka ham qo'yib ketilgan. Agar nomboda suv o'chib qolgan taqdirda ham 2 tonna suv zapasda bo'lishi uchun suvdan umuman muammo yo'q. Juda ham fazli xonadon, hammamizga nasib qilsin. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Qo'liga burchatka va video davomida aytib o'tganlarim uy egalari tomonidan olib beriladi.
Videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldiringlar.